Nexia 2 qiziqqanlar bo'lsa. Bu nechi motor aka? 14. Kimdan aka aka bular? Mashina holati zo'r. Nexia 3 rullar, ichlari chexol poliklar qilib qo'yilgan ekan. Zo'r, shumkalar ham bor. Nexia 2 kimdan? Mashina holati zo'r turibdi. Kimdan aka aka bu? Aka bu Nexia 2 kimdan aka? Necha yili aka buni? Assalomu alaykum. Aka, yaxshi. 14 yurganichi? 170 ming aka. 170 ming. Kraskasi qatida aka? Kraskasi arqa kirillida bir tanasi. Mana shu yerda. Qolgan joyida yo'q. Qolgan joyi toza, toza. Tekshirtirib olsalaringiz. Shumkalari bor ekan eshiklarida. Tomida yo'q ekan. Chexol poliklar qilingan. Yangi mashina, rasxodi yo'q. Necha pul deyapsiz aka? Mashina 5900 aka. 5900. Mashina o'zingiznikimi? Yo tirikchilikdanmi? O'zimniki. Nechi nomeringiz aka? 91lik. 91lik. 672 672 40 44. 40 44. Endi kesib qo'yamiz. Narx qilishyapti. Aka menga 5300 qilishyapti. 5300. Bermaydi 5300. 5300 ga berishmabdi.